Siz darsga kech qoldingizmi? Endi bu muammo emas. Realpatient.uz platformasi orqali siz darslarni qaytadan ko'rib chiqishingiz va amaliy ko'nikmalarni mustahkamlashingiz mumkin. Realpatient.uz bu tibbiyot talabalariga mo'ljallangan virtual platforma. Bu yerda siz o'zbek tilidagi video ma'ruzalar, amaliy ko'nikmalar, darsliklar va klinik keyslar topishingiz mumkin. Virtual bemorlar bilan ishlash orqali amaliy ko'nikmalarni va nazariy bilimlaringizni rivojlantiring. Real Patient.uz sizning bilimlaringizni mustahkamlash va amaliy ko'nikmalaringizni rivojlantirish uchun eng yaxshi yordamchi. Hoziroq ro'yxatdan o'ting va o'qishni yangi bosqichga olib chiqing.